Mana azizlarim, konteyner için tozalab, ovqatlarni qo'ydik. Mana alohida idishga kalsiyumis bilan gamaros ozgincha suv berdim. Bir haftada bir marta gamaros yeyish mumkin. Ulitkalar bu o'zidan belok chiqaradi, foydali. Va ovqatini kabachkini ustiga kalsiyumis sepib, salat baydan solib qo'ydim. Mana endi mana ulitkalarimizni joylaymiz. Xo'p, ikkita ulitkam qochishyapti. Mana haqiqatdir ketishyapti. Ikkita o'lsin. Ularni qaytaramiz joyiga. Qayerga yo'l olishdi bular, bilmadim. Mana ulitkalarimizni endi konteyner ichiga joylab olamiz. Albatta, birinchi navbatda ikkinchi konteyner ichiga suv sepib olishimiz kerak. Albatta. Zarar. Hey, çiçilletme gel. O'tir, voy. Ustiga chiqib ol. Chiq ustiga. O'tir. Mindir o'tir. Mana konteynerimiz ichiga endi suv sepib olamiz. Uni uchun biz anaqani olib qo'yamiz. Kalsiyumisi chunki bunga anaqa tekish kerak emas. Faqat konteyner chetlariga va qopqog'iga sepamiz. Bilasizlar, dim bo'lish kerak. Endi kalsiyumni sep qo'yamiz. Litkalarimizni qo'yamiz. Chim. Papa. Muhammad Said juda ham yaxshi ko'radi ulitkalarni. Muhammad Said. Ulitkalarni yaxshi ko'rasanmi? Qo'rqmasan, hecha. Uni timang. Timang yo'q qo'yamiz. Bir marta, kunda bir marta ovqat beriladi. Ertasi kuni olib tashlash kerak bo'ladi, ayniq qolmaslik uchun ovqatlari. Qancha ozilda saqlasangiz konteyner ichini, shunchalik litkalar aktivni bo'lib, uzoq umr ko'rishadi. Shu o'rinda aytib ketmoqchimanki, ulitkalar ko'p toshni ichiga kirib oladi. Bu nima sababdan? Agar ulitkalarim toshini ichiga kirib olyapti. Ulitkalarim toshini ichiga kirib olyapti deydigan bo'lsanglar, bu ikki xil sabab bor. Ya'ni ulitkalar tuxum qo'yish jarayoni, ya'ni ikki qat bo'lsa ham, tuxumi bo'lsa ichida ko'p ichiga kirib uxlaydi. Yoki kasallangan bo'lsa, yoki uxlayotgan bo'lsa, uch xil bor ekan. Mana buni tekshirib ko'rishimiz mumkin. Agar juda ko'p marta uxlaydigan bo'lsa, uyga kirib, buni albatta nima qilishimiz kerak. Iloji bo'lsa, sutli suvga solishimiz kerak. Keyin ko'rsatuvimizni shu jarayonni ko'rsataman. Ya'ni sutga suv aralashtirib, ulitkalarniga ichirishimiz kerak. Bu jarayonni ham ko'rsataman keyingi videomizda, xudo xolasa. Mana biz konteynerga joylab oldik. Ana endi qopqog'ini yopsak bo'ladi. Konteyner qopqog'iga ham suv sepamiz. Ux. Ux bo'ldim. Mana litkalar. Maza qilib yeyishdi. Mana konteynerni yopamiz endi. Xo'p, endi ikkita kichkina litkamiz qoldi. Buni endi kichkina konteynerga joylaymiz.
Mana kichkina konteynerimiz tayyorlab oldik. Yana alohida konteynerimiz qo'ydik. Degan qatlarni ham qo'ydik. Yana endi kichkina-kichkina ulitkalarni bu yoqqa olamiz. Tur. Ochamiz, ochamiz. Radashkalarni olamiz. Mana hozir. Taratadam. Mana ulitkalarimiz hammasi yaxshi katta bo'lishibdi. Mana ulitkalarni qoldiramiz, faqatgina 2 sm, 3 sm bo'lgan. Oma. Mana Muhammad Said juda ham chaqqon bizda. Hop tashlaydi bularni. Yo'q, o'zim olaman. Mana ham ulitkalarimizni joylab olamiz. Mana ulitkalarimizni joylab oldik. Hamma ulitkalarimizni joylab oldik. Yana bular endi sekin kattalashadi. Konteyner chetlariga suv sepib, mana septik. Endi qopqog'ini yopib qo'yamiz. Mana hamma ulitkalarim joylashib olishdi. Ustiga suv sepib qo'yamiz. Va yopamiz. Uchta kichkinasi qolib ketdi. Bularni boshqa konteynerga joylaymiz. Mana kichkina konteynerimiz tayyor bo'ldi. Mana endi ulitkalarni shunga joylaymiz. Kichkina konteynerdan katta konteynerga o'tkazamiz. Mana kichkina konteynerdagi ulitkalarimizni katta konteynerga o'tkazib olamiz. Mana mayda ulitkalarimizni ham savoldik. Mana endi konteyner qopqog'ini yopib qo'yamiz. Mana konteynerimiz qopqog'ini yopamiz. Yana bitta ulitkamiz bor. Bular kecha hammasi toshning ichiga kirib oldi. Bugun qiz ko'ramiz qani. Qaysilari yaxshi harakatlanmoqda ko'ramiz. Mana hammasi yaxshi. Hammasi qatlanibdi, uni harakatlanmoqda. Ularni endi qatini almashtirib qo'yamiz. Mana keyingi ulitkalarimizni ham joylashtirib oldik. Ana endi ulitkalarimiz hammasi mana joy-joy bo'ldi. Katta konteynerimizda katta ulitkalar mana bitta ko'rsatishim mumkin. Ovqatlanishmoqda. Dash yopishib olishibdi. Uzunchoq bo'lib. Yaxshi. Kichkina konteynerchalarimiz degan qo'yishibdi. Mana sayr qilib yurishibdi. Mana ba'zilari turfa ichiga kirib ketyapti. Ba'zilari ovqatlar yeyapti. Ba'zilari osilib olishibdi. Yaxshi, bu normal holat. Mana azizlarim, sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan videolarim shulardan iborat edi. Keyin ko'rsatuvlarimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar.